o'sha kuni meni qizim yig'lab uyga keldi. Maktab kolosi joniga edi. Kitoblari, barchasi, hamma narsasi omoda ediki borsa bahay bu maktabni boshlasa, qaytadan darslarini boshlasalar, dars o'qisalar. Ya'ni ko'p xursand edi o'sha kechasi. Omodalik olgan edi ertasiga kim men boraman, dars o'qiyman, ham sinflarimni ko'raman, yo ma'lumlarimni ko'raman deb. Mutasaffona borzulari hech qaysi bir o'rta bo'lmadi. O'sha ro'z bordi, pas yig'lab keldi. Men ko'p yomon bir his qilgan edim o'sha ro'zda. Vaqti qizimni ko'rdim, bir xona sifatida men hech narsa qo'limdan kelmasdi. Men hayron qolgan edim, men qizimga nima qilsam ki, meni qizim xush bo'lsa. Bunday bir holat men ustimga kelgan edi, go'yo birinchi davrga talablar Afg'onistonga kelgan edilar. O'sha zamon men ham qiz bola edim, qiz edim, maktab ketdim. Hamma maktabdan qoldi, fikr qildim, o'sha zamon keldi past qaytadan, o'sha qarongi, o'sha yomon, o'sha qaro bulut bizlarni ustimizga kelgan edi, qaytadan meni qizim tusiga keldi. Va undan keyin bu o'ylovda edim, bu fikrga edimki, qanday qilib men qizimni orom qilsam. Unga nasihat qildim, gapirdim, xayr qizim, bu ruslar o'tadi, ko'shish qilamiz senga onlayn darsni boshlasang, undan tashqari men ko'shish qilamanki seni burdan Afg'onistondan chiqarsam, yo inshaalloh mana toliblar ketadi, ketganlari sizlar past maktab ketasizlar, o'shandayki bizlar maktabda past davom berdik, darsimizni davom bergan edik, sen ham darsni past davom berasan deb shunday bir narsa, biror narsa aytdim qizimga. Ammo qizim hech rohat emas edi, yig'laydi har soat, har kecha, har kunduz yig'laydiki, ona men qanday qilay. Va men bu o'ylovda bo'ldimki, qanday qilib men qizimni bu holatdan najot bersam. Va bu fikrga bo'ldimki, Afg'onistondan boya chiqsam, o'zimni najotim uchun, bolalarimni najotlari uchun, maktablari uchun, darslari uchun majbur edimki men Afg'onistonni tark etsam va Afg'onistondan chiqsam. O'sha bo'ldiki, men tasmim oldim, Afg'onistonni tark qildim va chiqdim bolalarim uchun albatta. Bu holatdagi fe'lan Afg'onistonga jirayoni bor va qiz bolalar maktab ketolmaydilar. Afg'onistonda kelajagi uchun va Afg'onistonda qizlari yo xotin-qizlarini kelajagi uchun juda ham yomon ta'siri bor. Ya'ni fikr qiling, mana 3 yil bo'ladiki qiz bolalar maktab ketolmaydilar, darslarini tamom qila olmadilar, darslarini o'qiya olmadilar. Bilim yurtlar shundoq bog'langan, qizlar maktab bilim yurtlarga bora olmaydilar, ta'sirlarini idoma bera olmadilar. Men Afg'onistonda kelajagi uchun kelajagini juda yomon va qaro ko'raman mutasaffona. Agar jahon bo'ylab dunyo mardumi bu narsaga tavajjuh qilmasa, bu holat Afg'onistonda holatini, Afg'onistonda xotin-qizlarini vaziyatiga tavajjuh qilmasalar, mutasaffona bu vaziyat kun sayin bora-bora yomon bo'lib ketyapti va oyindasi juda ham yomon. Albatta bugunki meni qizim maktab ketadi, albatta darslarini ilgari olib boradi, dars o'qiydi ko'p shavq-zavq bilan. Fikr qilinglarki, 2,5 yildan keyin meni qizim muvaffaq bo'ldiki maktab borsa, juda ham xursand. Kelajagi uchun meni bilan o'ltirib qizar qiladi. Oyindasini menga aytadiki, oyindagi kelajakka men xohlayman doktor bo'lsam, bunday xizmat qilsam, onajon men oyindagi agar bahayr maktabni tamom qildim, bilim yurtni tamom qildim, Afg'oniston boraman, Afg'onistonga, o'z mardumimga, xalqimga xizmat qilaman deydi, meni bir ajib his beradi. Ya'ni ajib bir his menga topiladi, xush bo'laman, xursand bo'laman, ammo bir tomondan past norohatman. Ya'ni boshqa qiz bolalar shubhalar Afg'onistonga hamma. Afg'onistondagilar shubhalar dars sabaqdan mahrumdilar. Juda ham ya'ni mutasir bo'laman, yuragim qon bo'ladi, choram yo'q va bu umiddamanki, ana shundayki meni qizim hozir maktab ketadi, dars o'qiydi, boshqa qiz bolalar, Afg'onistondagi qiz bolalari ham maktablari boshlansin, dars saboqlari boshlansin va darslarini idoma bersin.